Assalamu alaikum. Men Jahangir Muhammad. Dostlar, diğer zamanda ham, bugün ham ko'pincha o'sha bir qamoqning ramzini bildiradi. To'g'ri endi, dostlar, odamlarning uylarida, binolarida, hamma yerda bor, ammo lekin o'sha ramz o'laroq o'sha qamoqlar juda qattiq haligi pishirg'ichlardan qurilganligi uchun ham shu bir ramz sifatida qolgan. Endi ruhiy kasalliklar kasalxonasi ham ana shu qamoqdan battar bo'lsa battar, behtar emas. Ya'ni yomon bo'lsa yomon, bundayroq emas. Endi O'zbekistonda deyarli hamma shaharlarda hozir ruhiy kasalliklar kasalxonalari bor va u yerda yotadiganlarni darajalari bilan qo'yishadi. Masalan, birinchi daraja butun mamlakat bo'yicha bo'lgan odam, ya'ni uni xavfi, misol uchun, mamlakatga yetishi mumkin yoki mamlakat miqyosidagi bir e'tiborga molik bo'lishi mumkin yoki bir prezidentni nazoratidagi odam, bosh vazirni nazoratidagi odam, mana bular uchun maxsus ruhiy kasalxonasining maxsus bo'limlari bor. Bu Samarqandda joylashgan. Shuning uchun ham esingizda bo'lsa, Karimovning jiyanini, Jamshid Karimovni o'sha jinnixonaga, men davolanish demayman, qamash deyapman, ataylab aytyapman, adashdi deb o'ylamanglar. O'sha jinnixonaga qamashganida uni ham Samarqandga oborishgan edi. Mana keyin o'zingizga ma'lum, keyingi yillarda O'zbekiston Xitoy munosabatlariga avjiga chiqib ketdi va shu munosabat bilan O'zbekiston juda ham Xitoyning eng yaqin hamkori bo'lib qoldi. Lekin ayni paytda Xitoyda o'zbeklarning eng yaqin birodari bo'lmish Uyg'urlarga juda qattiq zulm boshlandi. Yani bu zulmda dunyoda ko'p mamlakatlar himoya qildi. Ko'p senatorlar, kongressmenlar, boshqalar chiqib gapirdi, ammo lekin musulmon davlatlardan faqat Turkiyadan boshqa hech kim gapirgan emas. Jumladan, O'zbekiston ham kerak bo'lsa Xitoy tomonida turib kelyapti. Mana shunday paytda shu butun turk dunyosida o'zbekning sha'nini, g'ururini, uning haqiqatdan bir so'z ayta bilishini ko'rsatgan odam bu jizzaxlik, hammamizga tanish shu anti-xitoycha degan nom bilan ham mashhur bo'lgan edi vaqtida, Valijon Kalonov. Valijonni videolarini juda ko'p ko'rgansiz. U hech ruhiy kasallik duchor bo'lgan odamga o'xshamaydi. Soppa sog' odam. Ha, endi aytishingiz mumkinki, O'zbekiston hukumatining do'sti, prezidentning do'sti, Xitoyday mamlakatga qo'rqmasdan gapiradigan odam sal ruhiy nosog'lom bo'ladi-da deb kinoya qilishingiz mumkinda, chunki ko'p odam, deyarli 99-u 99% odam buni gapirmaydi, biladi natijasi nima bo'ladi, qayerga boradi, qanday bo'ladi. Ammo lekin Valjon ham bilardi, hammasini bilardi. U meni qamashlarini ham bilaman derdi, o'ldirib yuborishlarini ham bilaman derdi, hammasini aytardi. Lekin baribir o'sha O'zbekiston Xitoyning haligi nimasiga, biqiniga kirib ketmasligi, birovning mushti bo'lib shuning uchun ham harakat qilardi ki nima bo'lsa ham haqiqatni anglaylik deb. O'zbekiston endi albatta Uyg'urlar tomonini olishni istaydi, ammo kuchi, qudrati yoki yo'q, yoki prezidentni shunday bir salohiyati yoki iqtidori deymizmi, olib qo'yilganda, bo'lmasa kichkinagina bir mamlakatlarning rahbarlari kerak bo'lsa keskin keskin munosabat bildiradi. Bizda endi
Xo'p, shunday prezident munosabat bildira olmayapti, senat munosabat bildira olmayapti. Anavi deputatlar bor-ku, deputat deyishga ham odam uyaladi aksariyatini. Shular ham bir fikr bildira olmayapti. Shunday paytda Jizzaxdan bir inson chiqib aytayotgan ekan, sizni ogohlantirayotgan ekan, Xitoy bilan kelajagingiz voy. Xitoy sizni qurol bilan emas, pul bilan, odami bilan oladi deb ochiq ochiq aytib sizni ogohlantirayotgan ekan, nega uni olib borib jinnixonaga qamaysiz? Bir yil bo'ldi mana kecha, roppa rosa bir yil bo'ldi uni Samarqanddagi jinnixonaga qamashganiga. Endi Samarqanddagi jinnixonadagilar ham, endi u yerdagi doktorlar, boshqa hammasi, ular ham tushunadi kim sog' kim sog' emas, kim kimni topshirig'i bilan yotibdi, kim nima uchun yotibdi. Shuning uchun men o'ylamaymanki u yerda qiynoqlar, azoblar bergan bo'lishlari mumkin degan narsadan uzoq turmoqchiman. Ammo lekin o'sha yerga tushishni o'zi, o'sha yerda yotishni o'zi eng og'ir azob, eng yomon qiynoq. Mana shunday g'ishlarni ichida hammayoq g'ish. G'ish bo'lsa yaxshi, beton qilvorgan hozir. Au beton bilasizmi, umringizni sizni yarmiga qisqartirib tashlaydi. Nam, zax, hattoki qarasangiz shunday ko'nglingiz yakson bo'lib ketadigan bir ahvolda. Mana shunaqangi bir joyda qarang, bir yildan buyon yotibdi. Nima uchun? Shu xalqini sevgani uchun, shu xalqini shaydosi bo'lgani uchun, o'sha uyg'urlarga rahmi kelgani uchun, o'sha uyg'urlarga yaqin bo'lgani uchun, o'sha uyg'urlarga bir yengillik bo'lsin degani uchun Jizzax ochilayotgan fabrikalar, zavodlar, ish joylari, bular hammasi Xitoyni odamlari kelib ishlayotganini qabul qilolmayotgani uchun shunday bo'ldi. U to'g'ri aytdi. Nima uchun dedi? O'zbeklar borib Rossiyada mana shunday bir azoblar chekyaptida, bu yerda Xitoylar kelib ishlayapti. Axir Rossiya bugun o'zbeklarning non beradi, non beradi deymiz. Hozir endi o'zbeklar o'sha non uchun jon beryapti-da. Mana hozir keyingi paytlarda eshityapmiz, o'sha yerda o'zbeklarni turli tuman bahonalar bilan ushlar ekan va aytar ekan, seni yo qamaymiz yoki bir Ukrainaga borib kelasan, kelgandan keyin yap yangi pasport beramiz, kerak bo'lsa fuqarolik pasportini beramiz va $300 pul beramiz derkan. U odam qamalganimcha bir borib kelaman derkan, unga endi nima ish qilaman desa, tanklarni tozalaysan, ularga ovqat berasan, odamlarga ovqat tashiysan, tankka yog' solasan, u qilasan, bu qilasan, mana shunday ishlar der ekan. Ketyapti, lekin qaytib kelmayapti. Shu o'rinda men Valjon masalasidan biroz chekinish qilib Rossiyaga borayotganlarga Valijonni nomidan aytayapman, ko'p ko'p takrorlagan edida, ehtiyot bo'linglar mana shunday paytlarda. U yerda fohisha qizlarni qo'yib yuborarkan, kelib sizni shunday quchoqlarkan, keyin dod derkan. Dod degandan sizni olib ketarkan ikkita mirshab, keyin nariyoqqa ketdi. Hozir yo'q, kim qancha son sanoqsiz ota onalar farzandlari qayerdaligini bilmaydi, Rossiyaga ketgan, bizga javob bermayapti deyapti. Shularni aytib chiqqan edida, o'sha paytda aytib chiqqan edi, siz Rossiyada baribir bir kun emas bir kun jafo chekasiz degan yigit edi. Umuman mana shu Valijon masalasida o'sha paytda ham ko'pchilik fikr bildirmadi. Qancha faollarimiz bor, qancha blogerlarimiz bor, qanchadan qancha advokatlarimiz bor, boshqalar bor, lekin hamma o'zini chetga oldi. Mirziyoyev hukumatdan qo'rqishadi va ayni paytda xuddi mana shunday O'zbekistonda bo'lib Xitoydan qo'rqishadi. U Xitoyda nahotki gapirish mumkin emas, nahotki Xitoyda gapirgan odam jinni,
Bu judayam, judayam yomon. Mirziyoyev borib turib, mana hozir bugun nima qilayotgandir? Umra qilayotgandir. Saudiya Arabistonida. Balki erta indingadir umrasi. Oldin Jiddada uchrashuvlar qilib, keyin Makkaga borishi mumkin. Nahotki mana shunday paytda ko'z oldidan o'tmaydi. Nima voqealar bo'ldi? Kimlarni jinnixonaga jo'natdi? Kimlerde ölümge jo'natdi, kimlerde kamoqqa jo'natdi, kimlerde başka yerga. Nahotki shular ko'z oldiga kelmasa. Nima uchun bo'lsa umraga boriladi? Nima uchun hajga boriladi? Nima foydasi bor bo'lsa borishdi? Borib, mana shu odam o'z gunohlarini u yerda bir eslab, shu gunohlari uchun kechirim so'rab, bundan keyin to'g'ri qadam bosaman deb so'z berib keladi. Hani ko'ramiz. Mirziyoyev kelgandan keyin Valijonni chiqaradimi yo'qmi? Valijonov bevosita, bevosita Mirziyoyevning mahbusi. U Mirziyoyevga qarab gapira boshlagandan keyin O'zbekistonda birinchi bo'lib mana uni ushlashdiki, prezidentni haqorat qildi deb. Prezident uja qattiq haqorat qilgan emas. Tanqid qildi. Ana shu tanqidi uchun haqoratga chiqarishdi. Vaholanki u aytgan gaplar hokimlar aytayotgan gaplardan ming marta yumshoq. U aytgan gap Mirziyoyev o'zi hokimlarga, boshqalarga aytadigan gaplardan million marta yumshoq. U aytadigan gap vazirlar minbardan aytadigan gaplardan million marta yumshoq. Shuni lekin oborib qamashdi. Dahshatda endi bu. Bir insonni oilasi bor, qarindoshlari bor, bola chaqasi bor, boshqa xullas taqdiri bor. U inson bu dunyoga yashash uchun kelgan, jinnixonada yotish uchun kelgan emas. U haqiqatda aytdi. Agar u rostdan ham deylik ruhiy kasal bo'lsa biroz, shu gaplarni ruhiy kasal aytgan bo'lsa, unda umuman unga tegmaslik kerak edi. Hech tegmaslik kerak edi. U ruhiy kasal aytibdi, aytaveradi, ruhiy kasal xohlagan gapini aytaveradi. Ne iş kerak edi? U soppasoq odamki uni yoqa tiqib qo'yishdi. Chunki hamma ko'rib turibdi, hamma bilib turibdi, u kasal emas. Kecha 8-avgustda Samarqandda ruhiy kasalliklar shifoxonasida sud bo'libdi. Ya'ni bir yil bo'lgan, bir yillikni oldi bilan sud qilishganda endi. Qarang, haligi jinni deydi-yu, lekin olib borib sud qiladi-da, ajab qiziqda endi. Ruhiy kasal bo'lsa odam, jinni bo'lsa agar, uni nimaga sud qilasan? U soppazoq, hammasi biladi, hamma biladi sog'ligini. Uni sud qilib aytishibdiki, endi uni Jizzaxdagi nimaga yuboramiz. Ya'ni oldingi darajadan bitta pastga tushar ekan. Oldingisi endi mamlakat bo'yicha xavfli odamlar bo'lsa, keyingisi endi viloyatlar bo'yicha. Endi uni Jizzaxga yuborishmoqchi, ammo lekin o'zi buni istamayapti ekan. Chunki Jizzaxda har holda yana ham unga nisbatan qattiqroq bosim, zulm bo'lishini his qilyapti. Sababi uni uchun Jizzaxda hokim gap eshitgan, uni uchun boshqalar gap eshitganda hozir endi qo'llariga tushib qolgandan keyin u yo sog' chiqadi yo chiqmaydi. Shuning uchun ham men alohida alohida bir suhbat qilib bugun sizlarga murojaat qilmoqchimanki, kelinglar shuni eslab turaylik. Hech bo'lmaganda eslab tursak uni yo'qotishlari uchun imkon bo'lmaydi. Mayist nimaga o'sha Samarqandda sud qilibdi? Soppasoq odam javob bersin. Bir yil yotib chiqdi. Yetar endi. Nega endi uni yana ruhiy kasalliklar kasalxonasiga yuborishadi? Kelinglar, hamma bir bo'lib talab qilaylik. Hozir endi birdaniga yuborishmoqchi emas. Samarqandda boya Shanghai o'tgandan keyin yuborishmoqchi. Bu ham juda qiziqdi. Shanghaida uni hozir Jizzaxga yuborishsa, u yerdagi kasalxonadan lip etib chiqib ketib yana
video kılsa bu Şanghay'da podşası gel, yokmaya kalan. Şanghay nambar ki. Keladı da nereden? Xitay'dan. Xitaylılar şimdi mağazına kan informasyalar teri bir adı şundan faydalanadı. Rezepke başkası gel, nima kılın. Ha, bunlar hem şundan faydalanış gerek. Eğer şuna kılmışsa. Açık gerek, ha şimdi 35 milyon adam da işte sağı var, salamatı var. Ay tipte nima kılası şunge hem prezident de adam şunge kızı kıyırsız mı? Dip kuysa olam gülüstü. Hiç nerse boğmaydı. Lekin uzları korkadı. Uzları korkadı. Mirziyoyevga yetkizinglar, ey yigitlar. Komil Allamjonov, mana sizga murojaat qilyapman. Siz umuman axborot dunyosini hozir nazorat qilyapsiz. Qo'lingizda juda ko'p odamlar ishlayapti. Kim nima deyapti, qayerda aytayapti, hammasi boradi. Hammasi boradi. Sizdan iltimos, to'rt qator qilib yozing, Umrzoqovga bering. Umrzoqov olib kirib prezidentni stolni ustida qo'ysin. Erta umradan kelgandan keyin birinchi qiladigan savob ishi bo'lsin shu. Shuni qo'yib boraylik desin. Ya'ni o'sha yerda berib kelgan so'ziga sodiqligi bu. Sizlar ham bir marta, bir marta Komiljon siz ham, Sardorbek siz ham bir marta tanish bilishingiz ish qilinglar. Biroq iltimos qilmadi sizlardan. Ana, hech kim iltimos qilmadi. Shu yigitni ozodlikka chiqaringlar. Xo'p, mana keyingi paytlarda juda ko'p blogerlar qamalyapti. Mana bugun ozodlikda ko'rib qoldim. Bir oyda 5ta qamaldi. Komil Allamjonov prezident devoniga kelishi, ya'ni administratsiyasiga kelishidan ko'p odam xursand bo'ldi. Dana endi buyog'i yaxshi bo'ladi. Qani buyog'i nima bo'ldi? Bitta blogerni mana jinnixonaga tiqib qo'yibsizlar. Boshqalarni 15 sutkadan tiqib qo'yibsizlar. Qani birorta hokimni ham tiqib qo'yinglar qani bir 15 sutkaga. Mana shunday odamlarni so'kadigan, odamlarni uradigan, millionlab pullarni o'g'irlaydigan boshqalarni ham bir 15 sutkaga. 15 sutka shunday olib tiqib qo'yinglar qani. Yoki bir jinnixonaga tiqib qo'yinglar. 1 million dollar nima qiladi seyfida? Jinni u demak. Sog' emas u. Ana u sog' emas. Ana shuni olib borib jinnixonaga tiqib qo'yinglar. 180tami savdo joylari bor, 70-80ta mashinasi bor, yana qancha hammasini davlatni hisobidan o'g'irlab olgan odamni 7,5 yilga qamab o'tiribdilar. Ana u jinni u. G'irt jinni. G'irt jinni bo'lmasa davlatni shuncha o'maradimi? Axir u xalqni shuncha talaydimi? O'z qarindoshlariga, xotiniga, boshqasiga, hammasiga o'tkazib. Bu ham Jizzaxda. Shuncha aytayapman, Jizzaxda bo'lgani uchun 7,5 yilga qamadi. Ammo lekin boshqa bir blogerni kimmidir ozgina haqorat qilibdimi? Haqorat ham qilgan, baqiribdi, keyin gaplashamiz deb degan. Shuning uchun 7,5 yilga uni ham, buni ham qamadilaring. Aslida o'sha hokimni, viloyat hokimini o'rinbosarini olib borib Samarqanddagi jinnixonaga qo'yish kerak. Uni o'rinbosari tugul hokimni o'zini ham. Chunki shular tayyorlab buni shunday kuyga solib o'sha yerga olib borib qo'yishdi. Mard bo'lsa Jizzax viloyat hokimi o'zi chiqadi. Janob prezident, sizni mana kelishingizga bitta savob ish bor. Mana shu yigitni chiqarib yuboraylik desin. Qani aytsin, samimiyat bo'lsa, yuragida insoniylik bo'lsa. Yoki boshqalar ham. Xullas, albatta bu endi yaxshi niyat. Hozir meni eshitganlar juda ko'p odam izohlarga yozadi. Bo'lmagan gap bo'lmaydi, u bu ishni qilmaydi prezident. Haliyam siz shu prezidentdan umidvormi? Bu ishni qilmaydi deysiz. Bilaman qilmasligini. Juda yaxshi bilaman bu ishni qilmasligini. Uni o'rniga boyagi bir pachka pul keltirib qo'ygan odamni ishi bitib ketadi. Uni ham bilaman. Lekin yana shuni aytayotganimiz sababi siz ham biling demoqchiman. Mana eslatdik, aytdik, yaxshilikcha aytdik va savob yo'llari bilan aytdik, lekin qilmaydi. Mana shuni siz ham hamma bilsin. Tushunsin hamma. Mana shu nuqtai nazardan aytdim. Xullas, kelinglar hammamiz bir bo'lib bir harakat boshlaylik. Shu yigitni
ozodlikka chiqaraylik. Biz aytolmagan gaplarni, biz Amerikada turib aytolmagan gaplarni O'zbekistonda turib aytdi. Biz O'zbekistonda turib aytolmagan gaplarni u aytdi Jizzaxda turib. Uni qo'llamasak bugun, shu bitta odamni qo'llamasak, qolganlarni qanday qo'llaymiz? Hammasi mana bitta-bittadan qo'llash kerak bularniki, kelolmasin ular. O'z millatining fidoisi, o'z millatining qahramoni, o'z millatining g'ururi. Valijon Kalonovga ozodlik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. Har kun boringiz bo'lsin, Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.